Assalomu alaykum. Efirda Toshkent 24 informatsion dasturi. Dastlab xabarlar haqida qisqacha. Demak, bugun dasturimizda. Koronavirus bilan kasallanish bo'yicha kunlik ko'rsatkich 1000 oshib, pandemiya boshidan buyon rekord darajaga yetdi. Ijtimoiy tarmoqlarda umumta'lim maktablari o'quvchilarining qishki ta'tili 1 martga qadar uzaytirilganligi haqidagi yolg'on xabarlar tarqaldi. Toshkentda soliq ma'muriyatchiligidagi so'nggi yangiliklarga bag'ishlangan matbuot anjumani o'tkazildi. Shuningdek, mamlakatimiz sportiga oid boshqa ma'lumotlar bilan tanishasiz. So'nggi kunlarda yurtimizda ham koronavirusga chalinish holatlari soni tobora ortib boryapti. Virusning yangi shtammi avvalgi mutatsiyalarga nisbatan yuquvchanligi ancha yuqori, biroq unga chalingan aksariyat bemorlarda kasallik yengil darajada kechib, asosan respirator belgilar bilangina namoyon bo'lmoqda. Kecha koronavirus bilan kasallanish bo'yicha kunlik ko'rsatkich 1000 oshib, pandemiya boshidan buyon rekord darajaga yetdi. Kasallanganlarning 172 nafari Toshkent viloyatida, 535 nafari Toshkent shahrida aniqlangan. 16 yanvar holatiga ko'ra O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi qayd etilganlar soni 206122 nafardi. Kasallikdan sog'ayganlar esa 199193 nafarni tashkil etmoqda. Sog'ayish ko'rsatkichi 97% ga tushgan. Kecha Toshkent viloyatida 59 nafar, Toshkent shahrida 140 nafar bemor tuzalgan. Shuningdek, 3 nafar koronavirusga chalingan bemor vafot etib, kasallikdan vafot etganlar soni 1518 nafarga yetdi. Bugun yurtimizda koronavirus infeksiyasiga chalingan bemorlarni davolash, kasallikni oldini olishga har qachongidan da ko'proq e'tibor berilmoqda. Xususan so'nggi kunlarda virus aniqlangan, biroq xastalik klinik belgilarsiz yoki yengil darajada kechayotgan bemorlar salomatligini nazorat qilish, ularga ambulator va uyga borgan holda sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish maqsadida Toshkent shahrining 12 tumanida bittadan maxsus poliklinikalar faoliyati yo'lga qo'yildi. Mazkur muassasalar kuniga 24 soat davomida faoliyat yuritib, rentgen, kislorod kondensatorlari, pulsoksimetr, PCR test, zarur dori-darmonlar, sarflov materiallari, dezinfeksiyalovchi eritmalar bilan ta'minlangan. Shu bilan birga kasallikni oldini olish va virusni yuqtirgan bemorlarda yengil o'tishiga erishish maqsadida vaksinatsiya ishlariga katta e'tibor qaratilmoqda. Yurtimizga koronavirus infeksiyasining yangi to'lqini kirib kelayotgani, bu esa yanada hushyorlikni talab qilishini anglagan Mirobod tumanidagi Navroz mahalli fuqarolar yig'inda istiqomat qiluvchi Bahodir Abdurahmonov bugun erta tongdan COVID-19 ga qarshi vaksina qabul qilish uchun emlov punktiga bordi. COVID bilan kasal bo'lganman. Qiynalganim uchun mana vaksinani birinchisini oldim. 21 kundan keyin yana ikkinchisini olaman. Hozir vaksina olganimdan keyin hech qanaqa og'rig'i yo'q. Mana ayolim ham birga kelib turib vaksina oldi. O'zim xohlagan vaksinani tanladim. Mirobod tumanidagi 9 mahallaga xizmat ko'rsatayotgan 3-sonli oilaviy poliklinikada 4 mobil guruh faoliyat yuritmoqda. Poliklinikalarning emlov punktlarida aholi o'zi xohlagan vaksina turini tanlab emlanishi mumkin. Oilaviy poliklinikada kun mobaynida 100 ga yaqin fuqarolar tojdor virusga qarshi emlanmoqda. Vaksinatsiya qilgan paytimizda 60dan oshgan aholimiz juda ham aktiv kelishdi. Biz o'tgan yili 30 korxonaga qildik, katta kichkina hamma korxonalarga. Yangi yildan keyin 5 yanvardan boshlab hozir 4 korxonada emlash jarayonini o'tkazyapmiz. Aholi o'z ixtiyori bilan kelyapti. Ularga tushuntirish ishlarini olib boryapmiz. To'g'ri tushuntirish ishlarini olib borganingizdan keyin aholi o'zlari kelib, o'zlari olishga harakat qilishyapti. Barcha poliklinikalarda vaksina bilan to'liq emlangan fuqarolar oraliq muddat o'tgach ixtiyoriy tarzda qaytadan emlanmoqda. Shu o'rinda savol tug'iladi. Xo'sh, qanday holatlarda vaksina olish mumkin emas? Doriga nojo'ya harakatlar bo'lgan bo'lsa, tuxum yeganida allergiya bergan bo'lsa, ularga biz cheklovlar beramiz. Homiladorlarga cheklov beramiz, emizikli onalarga cheklov beramiz. O'tgan yil og'ir COVID bo'ldim. Bu yil vaksinani olishga qaror qildim, sertifikat oldim. Chunki o'zimiz sog'liqqa kerak narsa bu. Vaksina olganimdan keyin azgina nomiga issiq berdi. Kasallikning yengil o'tishi, og'ir holatlar kuzatilmasligi uchun albatta vaksina olish zarur. Salomatligingizni asrash uchun jamoat joylarida tibbiy niqobda bo'ling. Belgilangan karantin qoidalariga rioya qiling. Bugun yurtimizga 310 050 doza Pfizer BioNTech vaksinasi olib kelindi. Bu 2022 yil hisobidan keltirilgan ikkinchi partiya vaksinadir.
Shunday qilib, O'zbekistonda foydalanayotgan vaksinalar miqdori 49 846 818 dozani tashkil qilmoqda. Ulardan 2 404 480 doza AstraZeneca, 37 789 938 doza ZevUzvac 2001, 1 341 790 dozasi Sputnik V, 3 500 460 dozasi Moderna, 2 626 650 dozasi Pfizer BioNTech, 1 976 000 dozasi Sinovac, 207 500 dozasi esa Sputnik Light vaksinasidir. Shundan qariyb 40.6 million dozasi emlash jarayonlarida qo'llanildi. 15 yanvardan boshlab O'zbekiston aeroportlarida koronavirusga qarshi majburiy test topshirish joriy etilgan edi. Shu kuni Toshkent shahriga uchib kelgan 3801 nafar fuqarodan ham test sinovlari olingan. Ularning barchasida manfiy PCR testi bo'lganligiga qaramasdan 67 nafarida musbat natija aniqlangan. Yurtimizdagi barcha chegara punktlari orqali shu kuni 15041 nafar fuqaro o'tgan. Ulardan 151 nafarda koronavirusda musbat natija aniqlangan. Guvohi bo'lganingizdek, PCR test topshirgan insonlarda ham virus aniqlanmoqda. Bu esa kasallik yanada ayyorlashib, yashirin ko'rinishga kirib borayotganidan dalolat beradi. Bunday holatda yurtimizga kirib keluvchi har bir fuqaroni koronavirusga ekspress antigen test topshirtirib qabul qilish eng to'g'ri yo'ldir. Vaqtincha joriy etilgan bu tartib koronavirus infeksiyasini yuqtirgan fuqarolarni tezkor aniqlash, davolash va infeksiya tarqalishining oldini olishga xizmat qiladi. Koronavirusning omikron shtammi dunyo aholisini yana himoyalanishga majbur qilmoqda. Ayniqsa pandemiyaning yangi to'lqini avj olayotgan mamlakatlar qo'shimcha karantin cheklovlari orqali kasallikning keng tarqalishiga to'siq qo'ymoqchi. Masalan, Germaniyada jamoat joylarida tibbiy niqobsiz yurish taqiqlandi. Vaksina olmagan va manfiy test natijasi bo'lmaganlar restoran va barlar, teatr va tomoshagohlar hamda fitness klublarga kirishdan mahrum. Fransiyada booster doza bilan emlanish uchun aholiga 7 oy muddat berildi. Chunki hozir bu yerda kunlik kasallanish holatlari cho'qqiga chiqqan. Masalan, 15 yanvarda mamlakatda 324 ming kishida COVID-19 infeksiyasi aniqlangan. Daniyada ham mutaxassislar emlanishga katta umid bog'lashyapti. Shu sababli u Yevropada 4 dozali vaksinani qo'llagan birinchi davlat bo'ldi. Gretsiyada esa 60 yoshdan oshgan emlanmagan fuqarolar jarimaga tortila boshladi. To'lov miqdori 50 yevroga teng va kelgusi oydan u 2 barobar oshiriladi. Hindiston pandemiya davrida koronavirusni yuqtirish ko'rsatkichlari bo'yicha jahonda 2-chi o'rinda. Bu yerda jami kasallanganlar soni 37 million nafardan oshgan. Ulardan 486 ming nafari COVID-19 asoratlari tufayli hayotdan ko'z yumgan. Hozir ham mamlakatda epidemiologik vaziyat murakkab. Mahalliy shifokorlar aholidan hech bo'lmaganda bu yil Gang daryosida ommaviy cho'milish marosimida ishtirok etmaslikni so'ragan. Biroq bu ogohlantirishlarga qaramay kecha 350 ming kishi yoppasiga suvga tushdi. Rossiya esa epidemiologik vaziyat oldingi pandemiya to'lqinidan ham xavotirli tus olishdan tashvishda. Misol uchun kecha mamlakatda qariyb 29 ming kishida koronavirus infeksiyasi aniqlangan. Mutaxassislar 1 fevralga qadar kasallanish ko'rsatkichlari 65 mingga yetishi mumkin deya prognoz qilishmoqda. Xitoyda kelgusi oyda 4 yillikning muhim tadbiri qishki olimpiada o'yinlari o'tkazilishi kerak, lekin karantin choralari qanchalik kuchaytirilmasin, mamlakatda musobaqaga 18 kun qolganida ilk omikron holati ro'yxatga olindi. Yaponiyada esa koronavirusning ushbu mutatsiyasini yuqtirgan bemorlar orasida 1 o'lim holati qayd etildi. Amerikalik olimlar ana shunday murakkab vaziyatda, ya'ni omikron shtammining tez sur'atlarda tarqalishi oqibatida koronavirusning yangi mutatsiyalari paydo bo'lishi mumkin degan xulosani aytishdi. Shu sababli ular emlanish, ayniqsa qo'shimcha doza vaksina olish eng samarali va to'g'ri chora ekanligini ta'kidlashmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda umumta'lim maktablari o'quvchilarining qishki ta'tili 1 martga qadar uzaytirilganligi haqidagi xabarlar tarqaldi. Bu ma'lumotning nechog'lik haqiqatga yaqinligi haqida ko'plab tomoshabinlar bizga ham murojaat etishdi. O'z navbatida biz Xalq ta'limi vazirligi matbuot xizmatiga yuzlandik. Xalq ta'limi vazirligi ushbu xabarlar haqiqatga mutlaqo zid ekanligini,
hamda qishki ta'til kunlari joriy yilning 24-yanvarga qadar davom etishini, 3-chorakning 1-kuni 24-yanvarga to'g'ri kelishini yana bir bor eslatib o'tadi. Qishki ta'til kunlari o'quvchilarning vaqtlarini mazmunli o'tkazish maqsadida turli onlayn olimpiadalar, intellektual o'yinlar, kitobxonlikni rivojlantirish bo'yicha turli bellashuvlar o'tkazib kelinmoqda. Fursatdan foydalanib, Xalq ta'lim vazirligi fuqarolarimizdan turli asossiz mishmishlarga ishonmaslikni hamda barcha rasmiy ma'lumotlarni vazirlik va idoralarning rasmiy kanallaridan o'qib olishlarini so'rab qoladi. Bugun Toshkentda soliq ma'muriyatchiligidagi so'nggi yangiliklarga bag'ishlangan matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Navbatdagi lavhamiz ana shu haqda. Vazirlar Mahkamasining 2021-yil 22-sentyabrda qabul qilgan 595-son qarori asosida soliq ma'murchiligiga o'zgartirishlar kiritilgan edi. Bular: qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchilarni soliq organlarida maxsus ro'yxatdan o'tkazishni soliq xavfini baholash asosida amalga oshirish, tadbirkorlarning aktivlarini hisobga olishda e-aktiv avtomatlashtirilgan axborot tizimi yaratilishi, shuningdek, ijara munosabatlarining yangi e-ijara elektron xizmati yaratilganidir. Ayni paytda ijtimoiy tarmoqlarda tadbirkorlar va xo'jalik yurituvchi subyektlarning soliq qonunchiligiga kiritilgan o'zgartirishlarga nisbatan e'tirozlari keltirilmoqda. Shu sabab Davlat soliq qo'mitasi raisi Sherzod Qutbiyev ommaviy axborot vositalari uchun tashkil etilgan matbuot anjumanida yuzaga kelayotgan ayrim tushunmovchiliklarga aniqlik kiritishga harakat qildi. Xususan ijtimoiy tarmoqda keltirilgan bir ma'lumotda aytiladiki, soliq kodeksiga kiritilgan o'zgartirishlarga binoan mulk solig'i bo'yicha 1 kvadrat metr uchun mutlaq miqdorda belgilangan minimal qiymat kiritildi. Bu Toshkent shahrida 2,5 million so'm, viloyatlarda 1,5 million so'm. Natijada soliq to'lovlari 2-3 barobargacha oshadi. Uchrashuv avvalida ayni ushbu masalada atroflicha so'z bordi. Bitta misol. Bir-biriga o'xshash bo'lgan bitta hududda joylashgan subyektlar. Jizzax shahrida mana shu obyekt joylashgan. Mana shuni 861 kvadrat metr maydoni bor ekan. Qiymati 1,990,000 so'm. O'zlaring ishonasizlarmi shunaqa mana 4 qavatli bino, 800 kvadrat metrlik bino 2 million so'm pul turishiga? Xuddi shunday Jizzax shahrida, xuddi shunday 880 kvadrat metr bo'lgan mulk bor. Bu ham tadbirkor, bu ham tadbirkor. Qaysi tadbirkorni biz manfaatini himoya qilishimiz kerak? Mana 21-yilda bu tadbirkor 39,800 so'm soliq to'lagan 21-yilda. Bu tadbirkor 34 million so'm 2% soliq to'lagan. A bu tadbirkorning aybi nimada? To'g'ri ishlaganligi buni aybimi? Shuning uchun aytyapmizki, ming rahmat mana hukumatimizga, Moliya vazirligiga stavkani pasaytiraylik degan narsa keldi. 1,5 stavkaga pasaytirildi. Chunki halol ishlagan tadbirkorga soliq yuki kamayish kerak. Lekin yildan yilga periodsiyaga qilmagan yoki o'zini mulkini to'g'ri baholamagan tadbirkorga albatta soliq yuki oshyapti. Bu to'g'ri. Chunki minimal qiymat kiritilyapti. Shuningdek, tarqalgan xabarlarda e-ijara va e-aktiv tizimining murakkabligi, qo'shimcha qiymat solig'i zanjiri bilan bog'liq va shu kabi bir qator o'zgarishlar tufayli kichik hamda o'rta biznesda muammolar yuzaga kelayotgani ham tilga olinmoqda. Soha vakillari ushbu masalaga ham to'xtalib, o'z fikr-mulohazalarini bayon etishdi. E-ijara dasturi orqali majburiy ro'yxatdan o'tkazish tartibi kiritilganligi. Albatta, bu tartib yangitdan bo'ldim. Yo'q, bu tartib oldin ham bor edi. Faqatgina jismoniy shaxslarga taalluqli edi. Jismoniy shaxslar o'zini mol-mulkini agarki ijaraga bersa, biz bu ijarani soliq organlarida ro'yxatga olish kerak edi. Biz buni xuddi shu tartibda yuridik shaxslarga ham joriy etdik. Buning sababi nima bo'ldi? Nima uchun shartnoma tuzamani yana qayergadir ro'yxatga o'tkazishim kerak? Mana 2-3 misollar sizlarga ham. Dekabr oyining o'zida ijara munosabatlari 40%ga oshdi. Demak, shu 40% ijara munosabatlari ko'rinmayotgan ekan. Ijara munosabatlarini rasmiylashtirishga qancha vaqt ketadi? Uzog'i bilan 5 daqiqa vaqt ketadi. Albatta, raqamlashtirish jarayoni boshqa tizimlardagi kamchiliklarni keltirib chiqardi. Kadastr shartnomasi qilinmagan ekan, boshqa hali elektron raqamli imzosi olinmagan ekan, yoki boshqa bo'lgan munosabatlarda muammolarda. Endi bizda O'zbekistonda elektron raqamli imzo bor-ku, shuni olish muammo emas-ku. Kadastrda agarki vaqtida qilinmagan bo'lsa, endi qilib qo'ysa bo'ladi-ku.
Guvohi bo'layotganingizdek, soliq tizimiga kiritilgan yuqoridagi kabi o'zgarishlar avtomatlashtirilgan elektron xizmatlarni taqdim etadi. Masalan, birgina e-aktiv axborot tizimi soliq organlariga asosiy vositalar, nomoddiy aktivlar va tovar moddiy resurslarni hisobini yuritish, tahlil qilish, ularning harakatini masofadan hisobga olish kabi qator imkoniyatlarni beradi. O'ylaymizki, yuzaga kelayotgan ayrim muammo va tushunmovchiliklar ushbu uchrashuvdan so'ng o'z yechimini topadi. Yunusobod tumani mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi va tuman yoshlar agentligi hamkorligida poytaxtimizning tarixiy va madaniy maskanlariga sayohat tashkil etildi. Unda 50 nafarga yaqin tuman yoshlari va katta avlod vakillari, nuroniylar ishtirok etishdi. Shunda 1990 Ekskursiya Toshkentdagi O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlar davlat muzeyida bo'ldi. Katta va yosh avlod vakillari hamrohligida Vatanga qasamiyat monumenti ziyoratidan boshlangan sayohat muzey ekspozitsiya zallari bo'ylab davom ettirildi. Tarixiy eksponatlar milliy armiyamizning shakllanishi va rivojlanish tarixi, taniqli harbiy qo'mondonlarimiz, sobiq ittifoq davridagi armiya hamda qurol-yarog'lar haqida sayohatchilarga ma'lumot berildi. Mehmonlar Amir Temur tarixiga oid va qurolli kuchlarimiz o'tmishi hamda bugunini o'zida jamlagan eksponatlarni ayniqsa katta qiziqish bilan tomosha qilishdi. O'quvchi yoshlar ko'rganlari haqida ko'proq ma'lumot olish maqsadida ekskursovodga yuzlanib, o'zlarini qiziqtirgan savollariga javob olishdi. Bu kabi tadbirlar yoshlarning bilim olishi bilan birga shahrimizdagi ma'naviyat va ma'rifat maskanlari haqida ma'lumotlarga ega bo'lishiga xizmat qiladi. Buyuk ajdodlarimizga bo'lgan hurmat va yuksak e'tirof hissini shakllantiradi. Navbatda sport xabarlari. Mamlakatimiz qilichbozlari Gruziyaning Tbilisi shahrida o'tgan o'quv mashg'ulot yig'inidan so'ng yilning dastlabki xalqaro musobaqasi Jahon Kubogida imkoniyatlarini sinab ko'rishdi. Qizlarimizdan Zaynab Daybekova, yigitlarimizdan esa Sherzod Mamudov bahslarda medallar uchun kurash olib bordi. Keskin va murosasiz o'tgan yakkalik musobaqalari vakillarimiz uchun omadsiz yakunlangan. Bugun sportchilarimiz jamoaviy dasturda ishtirok etishadi. Mamlakatimiz karate ustalari ham mavsumning nufuzli musobaqalariga tayyorgarlik ko'rishmoqda. O'tgan 2021 yil sportchilarimiz uchun g'alabali lahzalarga boy bo'ldi. Hilton mehmonxonasida o'tgan O'zbekiston Shotokan karate do assotsiatsiyasining hisobot yig'ilishida ana shu haqda so'z bordi. Ta'kidlash kerak, bugungi kunda Sharq yakka kurashlari oilasiga mansub bo'lgan Shotokan karate-do sport turi bilan yurtimizda 10 mingdan ortiq yoshlar muntazam tarzda shug'ullanib kelishadi. O'tgan yili Xo'jamqul Xo'jaqulov boshchiligidagi mamlakatimiz terma jamoasi Turkiyada o'tkazilgan jahon chempionatida muvaffaqiyatli ishtirok etishdi. Jamoamiz 36 ta davlat sportchilari orasida umumjamoa hisobida 3-chi o'rinni egallashdi. Bundan tashqari sportchilarimiz yil davomida qator xalqaro turnirlar, qit'a va dunyoning nufuzli musobaqalarida yuqori natijalarni qo'lga kiritdi. Hisobot yig'ilishida Shotokan karateni yanada ommalashtirish, yakka kurashlar orasida rivojlangan sport turlari orasiga kiritish hamda joriy yil o'tkaziladigan xalqaro musobaqalarda ishtirok etuvchi terma jamoamizni munosib hozirlash ishlari muhokama qilindi. Hisobot yig'ilishida shuningdek Suhrob Irisqulov O'zbekiston Shotokan karate-do assotsiatsiyasi raisi etib saylandi. Uning oldiga sport turini yanada rivojlantirish, terma jamoamiz vakillarining xalqaro musobaqalardagi yutuqlarini yaxshilash uchun sharoitlarni yaratish kabi vazifalar qo'yildi. Bu konferensiyada bizlarda ko'p masalalar ko'tarildi. Viloyatlardagi rivojlantirish masalasi bo'yicha savollar ko'tarildi. 2022 yil terma jamoamiz oldida juda katta mas'uliyatli ikkita jahon chempionatlari bor. Shunga o'ylaymanki, yoshlarimiz faol ishtirok etib, birinchi o'rinlarni olib, O'zbekiston bayrog'ini cho'qqilarga ko'tarib kelishga ishonamiz. Shundan so'ng yanvar oyining so'nggi kunlari tashkil etiladigan yoshlar va kattalar o'rtasidagi O'zbekiston Kubogi bahslariga tayyorgarlik masalasi ko'rildi. Bu dasturimizdan o'rin olgan so'nggi ma'lumot edi. Bizni ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatishingiz mumkin. Shuningdek, dasturlarimizni O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasining OTT platformasida ham tomosha qilishingiz va qayta ko'rish imkoniyatiga egasiz. Bizdan uzoqlashmang, yana ko'rishguncha.